Bu fişanın kızlarının bari modellerdir. Bular yakında ortak vazndagi güzellik tanlovida iştirak etişti. Adamlar ularning g'alaba qozongan toji emas, balki tashqi ko'rinishlariga diqqat qaratdilar. Men tanam uchun har doim yomon so'zlar eshitaman. Misol uchun, sen ho'kizga o'xshaysan. Ular bu kabi gaplarni oddiy deb biladilar. Hatto agarda kimdir bizni chaqirmoqchi bo'lsa, "Salom semiz qiz, qandaysan?" deb ayqiradi. Orqa sahnada ishlash uchun imtihon topshirdim. Semiz bo'lganim uchun muvaffaq bo'lmadim. Bir shaxs menga men dunyodagi eng xunuk qiz ekanim va u men kabi qizlar bilan hech qachon do'st bo'lishni istamasligini aytdi. There was this one particular guy. He walks up to me and says, Sinfdoshlarimdan biri meni oldimga kelib ismimni so'radi. Men Ananya deb javob berdim. Uning keyingi savoli, "Bu oqshom nima qilasan?" deb so'radi. Ikkinchi kuni u menga, "Men kabi qizlar faqat yotoqqa yarashimizni aytdi. U bu fikrni faqat mening tanam katta bo'lgani uchun, vasimiz bo'lganim uchun aytdi va bu menga juda yomon ta'sir qildi." It's just not just one thing. Men o'zimni sevmasam, hech kim meni sevmaydi. Agarda siz yaxshi ish qilsangiz ham odamlar gapiradi va yomon ish qilsangiz ham. Shunday ekan, bu menga baribir. Apne curves ko meko chupane me koi sharminda nahi hai. Men semiz sanamdan uyalmayman va uni yashirishga harakat qilmayman. I love my curves and I'm not going to get on those. Semiz bo'lishim menga yoqadi va yoqimsiz parhezlarni qilmayman. Hech narsa meni to'xtata olmaydi. Men faqat ikki narsaga e'tibor qaratishim kerak: baxtim va iste'dodim.